Bizni vodiyda bilsangiz, erkaklar alohida, ayollar alohida ovqatlanardi yaqingacha ham. Hozir endi bilmayman. Chunki men shunaqa otalarni ko'rganman, qizini yuziga qarolmasdi. "Qizim, yaxshimisiz, tuzukmisiz?" deb sizlaydi o'zini qizi. Hozir ko'ryapmiz kinolarda ham, kliplarda ham qizi bilan valsga tushadimi? Masalanda endi mana qizi bilan bir, u qiz saniki emas u. U birovniki. Qo'y uni hadeb aytidan ushlab, o'zimni qizim ekan deb baytidan ushlab. Man bunaqa odam akasidan rashk qilaman. Endi u qiz mani ona qizim, sizni ona qizingiz ham bizniki emasda. Uni egasi bor. Sidqidildan shuni egasi bor deb tayyorlaylik, uni zo'r egasi bor. O'shuning uchun qizimizga biz hadeb haligi "momo qizim, mana buni taqib oling, momo qizim" deb uni hadeb yaqinlashavermayman man qizimga.